Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlarimiz. Bugungi обзор imiz, xudo xohlasa, sizlar bilan aynan 250 ming so'mdan chiqqan narx go'zalligi, hurmatli xaridorlarimiz. 250 ming so'mdan chiqqan yozgi zo'r качественный двойка larni обзор qilib tanishtirib o'tamiz. Azamat aka, o'zingiz подписчик larimizga bir qator tanishtirib o'tsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlarimiz. Bugungi yangiliklarimiz, komplektlarimiz bo'ladi. Yubka, qaranglar, цвет ini bir baho beringlar. Ina, yubka materialda bo'ladi. Xudo xohlasa, zo'r, bu yoqda yozda kiyilaveradigan aka коричневый kombinatsiya etilganligi, ozgina bejli qo'shilgan. Tovari zo'r, замок lar ham demir замок da bo'ladi. Чёткий narxi 250 ming so'mdan qo'yibmiz. Yana чёткий narsamiz, xudo xohlasa, trikolar ham zo'r. Qolip ham zo'r, xudo xohlasa, чёткий narsamiz, yana usti pastda bo'ladi. Цвет lar ham xushroy цвет lari, qaranglar, bu цвет imiz bor. Keyin bunda yana ko'k цвет lar ham bor. Bom xushroy, необычный yaxshi ko'radigan mijozlarimiz uchun bu цвет lardan ham kelganmiz. Trikolar ham 300 цвет ida bo'ladi, o'zini цвет ida. Oka kombinatsiya etilganlisi xushroy, go'zal komplektlarimizdan biri. Zo'r, kiyganda yarashib, чёткий bo'lib turadi, xudo xohlasa. Kelinglar, ko'ringlar, qo'llaringiz bilan tutinglar, o'zlaringiz bir baho berasizlar. Zo'r narsalarimiz sizlar uchun bo'ladi. Ilinmasak bo'lmaydi sizlarga, xudo xohlasa. Endi bunda yana ochiq цвет yaxshi ko'radigan mijozlarimiz uchun bejli цвет lar ham bor. В общем, zo'r bom komplekt oka bejli kombinatsiya etilganlisi, trikolar ham yana o'zini bejli цвет ida bo'ladi. Tovari zo'r, xudo xohlasa, чёткий narsamiz. Keyin qaranglar, bu замок lardan bir e'tibor beringlar. Kiton brendda bo'ladi. Konkret narsamiz. Agar mabodo доставка desangizlar, telefon nomer qo'yamiz. Telefon urib bemalol kelsangizlar bo'ladi. Bizning manzilimiz o'sha shu arxivning yonboshida Sapota do'konda bo'lamiz. Keyingisi XB tovarni yaxshi ko'radigan mijozlarim uchun XBlarimiz ham bor. Usti pasti komplektlarimiz, trikolari темный синий аккуратный bo'ladi. Tommy Hilfiger брендовый bo'ladi. Material вообще zo'r. Цвет ham xushroy, yashil цвет lardan biri, необычный. Keyin oka темный синий xushroy цвет larimizdan, bu ochiq синий bu. Chiroyli narsamiz. Kiyganda чёткий bo'lib turadi, xudo Bu xohlasa. narsa ham Мощный. Azamat aka, bu narx go'zalligi, narxidan bir qator. Narxi yana 230 ming so'mdan chiqqan. Xushroy narsamiz, yana 230 ming so'm. Qaranglar, xushroy kombinatsiyasi ham чёткий berilgan. Keyin bunda yana аккуратный yaxshi ko'radigan mijozlar uchun синий ni ochiqroq цвет larim bor. Parlament. Ozgina oq qo'yganlisi. Tovari zo'r. Uyda bemalol kiyib yursangizlar bo'ladi. XB bo'ladi, tanaga yaqimli. Keyingisi yana темный синий ga oqlisi ham bor. Bu темный rak, bu sal ochiqroq. Xudo xohlasa, narxi ham go'zal. 230 ming so'mdan narxi. Keyin qaranglar, bularga yetadigan bu tarafda yana trikolarimiz ham bor. Trikolarimiz ham в общем zo'r, konkret narsa trikolarimizdan bahosini ham arzon bahoda qo'yibmiz. Qaranglar, o'zi 180, 200 ming, 160 ming so'mlik trikolarni bahosini 110 ming so'mdan qo'yibmiz. Обязательно buni ichida har xil brendlari bor. Adidasmi, Nike'mi, Uncloud'mi, yana trendda bo'lib turgan. Nike'lar ham bor yana. Bor, go'zal narsamiz yana. Narxlar ham чёткий narxda yana. Bu цвет lar ham bor yana. Bu yerda 110, 120, 130 har xillari bor. Великан og'alarimiz uchun ham обязательно topsangizlar bo'ladi. Agar XB tovarni yaxshi ko'raman desalar, XB tovarlar ham bor. Tom Ford brendda. Bu брюки bo'lib turadigan variantlari bor. Цвет lar ham har xil цвет lari bor. Болотный, бежевый, серый, qora, синий har xil modellari, har xil цвет larni topsangizlar bo'ladi yana. Ochiq цвет ni yaxshi ko'radigan mijozlar uchun ochiq цвет lar ham bor. Yana XB tovarlarimiz ham bor. Аккуратный, скромный yaxshi ko'radigan mijozlar uchun yana har xil go'zal Eleventy konkret narsa. Boshqacha. Eleventyni uch xil rangi bor. Синий si bor, qorasi bor, keyin bunda yana серый цвет lar ham bor. Bu сетка ni yaxshi ko'radigan mijozlar uchun сетка larimiz ham bor, xudo xohlasa. Обязательно buning ichida великан og'alarimiz размер topolmaydi, 66 размер dan topsangizlar bo'ladi, xudo xohlasa. Narx ham чёткий, go'zal. Xudo xohlasa, kelinglar bizani do'konimizga, bir vajlarimizni ko'ringlar, o'zlaringiz bir baho berasizlar, xudo xohlasa, go'zal, chiroyli narsalarimiz sizlar uchun bo'ladi. Agar adres topolmay yurgan bo'lsangizlar, bilmasangizlar, telefon nomer qo'yamiz. Telefon nomeri orqali adresni, xudo xohlasa, tushunib olsangizlar bo'ladi. Hammangizni Turkiya Sportda kutamiz. Bizani kuzatishda davom etinglar. Agar bizlara подписка bosmagan bo'lsangizlar, подписка bosib qo'yinglar, layk bosib qo'yinglar, yaqinlarga yuborib qo'yinglar, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiringlar, xudo xohlasa. Hammangizni Turkiya Sportda kutamiz. Yaxshi yangiliklarimiz sizlar uchun bo'ladi, xudo xohlasa. Jalaverasizlar.